Ali roziyallohu anhuga yaqin bo'lgan kishilardan Kumayl ibn Ziyod. Bir kuni Ali roziyallohu anhu bilan birga chiqdik. Qabrlarda oldiga kelganimizda Ali qabrlarga qarab, "Ey qabr egalari, ya ahlal bala, ya ahlal vahsha, sizlarda nima xabarlar bor?" dedi-da o'zi gapirdi. Endi bizdagi xabarlar shuki, mollaringlar taqsim qilindi, bolalaringlar yetim bo'ldi, juftlaringlar boshqa yerlarga tegib ketdi. Bizdagi xabar shu. Sizlarda nima xabar? Ko'ngari menga o'girilibdi deya Kumayl. Agar ularga javob berishga izn berilganida, albatta zotning eng yaxshisi taqvo edi, deb aytishardi. Fa inna khayral zadi taqvo. To'planadigan, o'zi bilan olib ketiladigan narsaning eng yaxshisi taqvo deb aytishgan bo'ladi. So'ngra Ya Kumayl, al-qabr sunduqul amal va indal mawti yatika al-khabar. Ya Kumayl, qabr amallarning sandig'idir.